Bolla sile YouTube kanalımızı turibsizlar. Bana 600 bin ko'rasizlarmi? Bolla bunaqasini ko'rmagansiz. Mana men sizlarga ko'rsataman. Faqat podpiska tashlab qo'yinglar, qo'ng'iroqchani bosib qo'yinglar, like, comment qoldirishingizni unutmasam. Qaranglar bolla, oldini ko'rasizlarmi? Bu vashi boshqa narsa-da. Mana bu tekini ko'rasizlarmi bolla? Vashi. Qaranglar turishini. Qo'l kirmayapti, qo'l kirmayapti. Shunaqa niski qilingan bu mashina. İshoninglar bunaqa darajaga keltirish uchun 3-4 yil mehnat ketgan. Mana diskasini qaranglar. Diskacha mana mana bu yerda turibdi. Hozir ishoninglar. Mana ashta turibdi diska. Kirib ketgan. Diskaga bitta yaxshi ahamiyat beringlar. Balon bor, anda qaro turibdi. Mana ko'rasan. Prema podveskalari bor. Mashina haqiqatan mashina edi. Mana salonni ko'rasan. Polnisi Alicantara qilingan. Qaranglar. Vashi gap bo'lishi mumkin emas. Mashina jinni V12 ni ko'rasam. 12 ta silindrli mashina. Mana qaranglar bolalar. Gap yo'q, yorvorishdi, yorvorishdi. Barda ko'rasam ponsi ketgan. Ana nima ana narsa. Vashi jinni narsa. Qaranglar, orqasini ham bitta ko'ringlar. Orqasini qaranglar. Monitorlar, audiosini ko'rayotgan bo'lsangiz, apparaturalar yig'ilgan. Mana bu yerda nima u? Kitobni takvo qirg'iz qo'yishganmi? Sabuferlarni qaranglar. Mana bu nima narsa deb o'ylayapsizlar bolalar? Bu gaz emas, bu bolalar bu. Bu nitro bo'ladi. Konkretano suradigan mashina bo'ladi. Endi buni ot kuchlarini bilmadim nechiligini. Lekin vashi yorvorishgan. Qaranglar bolalar. Voy, bitta ko'ringlar. Ishlarini ham ko'rasam, kolonkalarini. Vashi bo'yapti kolonkalarini qarasizlar-chi. Barlarni qaranglar. Qo'jalarni ko'rasizlarmi? Preparatsiyali ponsi qo'ji. Mana qaranglar, o'sha paytda sidenani upravlat qiladigan ana kontrollar bor, saxnaninalar bor ekan. Mana bular nima ekan? U massajlari ham bormi deyapmanda. Tepalarini qaranglar. Luklari ham bor. Vashi yorvorsan. Serozni Alicantara qilingan. Qaranglar. Va telefonni ko'rasam. Zavod telefon bolalar. Ushalargacha saqlab qo'yishgan. Gap bo'lishi mumkin emas bolalar. Vashi yorvorishdi. Ishoninglar, yorvorishgan. Mashina haqiqatan buni Toshkentdan O'zbekistondan ham ko'rmaysiz. Bu faqat mashinaga ko'rgazmaga chiqadigan mashina bo'ladi. Lekin bunga bitta like bosmasangiz bo'lmaydi. Davolib videoni tugatamiz, yoqqan bo'lsa, kommentariyam qoldiringlar. Sog' bo'lasizlar.